Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Og'a. Nachsiz? Yaxshimi? Biz qayerdamiz? Biz nima qilyapmiz bu yerda? Торговый центр галерея. Mana bu galereya. Ha, yonboshida. Yomaha. Galereyaning yonidan esa Ligovskiy prospekt 50. Ligovskiy prospekt 50D. D. Nima qilyapmiz bu yerda? Pitcherdan ofis so'radi, mana endi ochyapmiz ofisni. Proobrazovaniyani ofis ochilyapti. Ochyapmiz. Ketdik ko'rsating hammasini ichkariga. Mana va nihoyat Arslon Sankt-Peterburgda Proobrazovaniya ofisini ochyapti. Bu juda ham radi, so'zi deb aytib ko'rsataman. Xo'p, kalt oldingiz уже. Договор tuzildi. Bu mangada tepaga chiqamiz. Mana shu bemalol keladi. Kartinkalarga qarab tepaga chiqaveradi. Uchinchi etajga. Bu odam kim? Bu mebel zamerchik. Ha, mebellarni o'zi o'lchab, mebellar zakaz qilinadi. Mana uchinchi. Ha. Bu sizniki bu. Yo'q, Ford. Aha. Mana keldim. Mana bu 303. 303. Proobrazovaniya. Bo'ladi. Xudo xohlasa. O, krasota. Endi ma'murlarda kecha hazil-huzul bo'ldi, choyxona qilib qo'ysak bo'ladi degan. No, короче, mana bu комната руководителя bo'ladi. Aha. Bu yerda. Комната руководителя o'tirib, soqali nimalarni shu yerda gaplashadi. Shu yerda ha. Вот. Zo'r. И ko'ramiz, mana bu yerda choy qo'yib bo'ladigan joymi? Или bizda juda ko'p massiv odamlar keladi, ko'p. Ana unaqa pufiklardan tashab tashlaysiz, o'tirishadi. Bitta o'lchab bersa, sizga savol. Aha. Mani hayolimga kelgan narsa, mana bu yer рабочий zona bo'lsin. Bu taraf. Bu taraf bizda muammo Moskvada nima bo'layotdi? Nima? Odamlarni yig'ishga joy yo'q edi. Ha. Mana bu tomon Qo'lni o'tirib gaplashiladigan joy, ha? stoldan olib tashlaymiz. Qancha turib gapirasiz? Bu yerda turib projektorchalarni qo'yib olib, kinoteatrcha qilib, mana o'tiryapmiz. Yaxshimi sizga uzoqdan? Zo'r. Bu yerda bemalol o'tirsa ham bo'ladi-da, odam mana shu yergacha. Mana orqagacha Mana shu yerda o'tirsa, mana shu yergacha o'tirsa bo'ladi. 50 ta odam sig'adi. Hammani yakshanbaga yig'ib 50 ta o'tirg'izib gaplashsak. Bemalol, ha? Men hammaga vaqtim yetmaydi-ku. Shunaqa. Yakshanba men bilan gaplashmoqchi bo'lganlar nechta mandan. Bemalol kelaveradi. Keladi, bepul konsultatsiya, cho'ka kifchimi, prezentatsiya, balobatdan hammasi bo'ladi. Zo'r. Ikkinchi savol. Bunga zarsiz. Zar, normal. Ikkinchi savol. Proobrazovaniya logotipini qayerga o'syapsiz? Mana Buyurganmi yo'q, men berganmi yoki yo'q? kirgandan-da. Mana shu Ha, kirgandan shu bo'lsa, ko'taradi. endi o'sha yerga yaxshiroq tushadi-da, kirganda ko'rinadigan logotip. Video yozishga ham sizga Yo'q, bu yer remont bo'ladi. qayerda remont bo'ladi? Bu yerda men qarashib qilaman. Hozir boshqatdan remont qilinadi. Pol qoladi, Qo'l qoladi, qolgan hammasi polni o'zgaradi. Zo'r. Bu avtomatik ochilib yopiladigan. Bu mansab. Tepa nimasi? Samochkalni. Рабочий zona ber dedingiz, a? Mana bu devordan qo'rqaylikda. Aha. Mana shunday перегород qursammi deyman даже yana. Bo'ladi. Yo перегородка nima kerak? Yo перегородка kerak. Yo'q. Yo biz o'tirmang, bu yaxshi turibdi-ku. Mana bergan mana qarang, bitta stol. Operator o'tirsa ham nima? Mana bergan ham bitta stol o'tiradi. Bu yoqqa ham bitta stol, 3 ta stol zo'r o'tirar ekanda bu yerga. Yo buni yo'q tashlayman deyapsizmi? Yo'q, deyman. Bergan hozir sizda shunday ko'rinyapti, xom varianti. Hozir xudo xolasa Pishgandan keyin 20-chigacha xudo xolasa o'ylayman dang'illataman. bugun nechi? Bugun 7. 7. 56. 7 bugun. 13 o'zir vaqtimiz. Bular tez qilib beradimi? Ya bulardan hozir bitta olsam zamirni, vысота, balobatlarni. Proyektini tuzasiz-ku. U o'zi qilib beradi dizayner. Nima ishlashyapsiz? Bu bitiruvchim. Ha, bitiryapti-da. O'zbekistonda ishlayapsiz-a? Assalomu alaykum. Nima ishda ishlayapsiz? Gaz sohasida. Gaz sohasida. Shu yerda o'qib ketdida, ha? Diplom rasmiy ham bor, hozir ko'rsataman. 4 yil o'qidingiz shu yerga, ketdingiz hozir O'zbekistonda ishlayapti. Bunaqangi. Diplomingizni nima dedi? O'tadi, o'tmaydi demadimi ish qilib? Yo'q, shuniki. Государственный диплом-ku. Государственныйlarni ham o'tadi, o'tmaydi. Nostrifikatsiya qilish kerak, tamam. Qildingizmi nostrifikatsiya? Nostrifikatsiya qildingizmi?
Ratifikatsiya qilmadim, o'zbek tiliga перевод qildim. Ha, da. Nechi pul переводga plyus ketdi? Hay, no. Yo'q. И сколько, по-моему, 380 ming so'm. 2000 rubl. 2000 rubl. 2000 rubl. Ha. Zo'r. Oyligingiz qanaqa? Oylikdan gapiring, oylik. Endi ham ishlab, ham o'qib, Malibuchalarda yuribdi hozir. Ha, yo'q-a? Oligarx studentlardan bitta. Bunga oylikni интересно, bunga уже karyera интересно. Ha-da. Ну, 10 million plus bo'lish kerak, adashmasam. Qancha? 10 million plus bormi? No, shunga yaqin. Na. Boshlanishiga bo'ladi. Yaxshi, молодец. Gazini bosing. Mana endi bitta Primerda? ko'chatcham. Ha? Daraxt bo'ladi yaqinda. Xudo Faqat xohlasa. unutib qo'ymang, ertaga neft gazi kattasi bo'lib ketib yana. Rahmat. Shu Qayerda o'qigan? Moskvadan, Moskvada o'qidingizmi, Piterdami? bu Moskvada o'qigan. Ha, Moskvada o'qidi. Nima so'qat? Shu gaz bo'yichada. Ha. Yaxshi. Nefti gazda o'qiganda. Yo'q, bu горный делоda o'qidingiz, a? Горныйda bor. Ускоренный variantini o'qib tugatib ketdi. Necha yilda bitirdingiz? Получается 4 yil. Buni diplomi spetsialitetniki, и magistratura, и bakalavriga hisoblanadi. Bu sразу ordinaturaga topshirishga haqqi bor hozir. Yaxshi. Omadingiz bersin. Shu gaz qimmatlab ketdi, kompaniya. Yo'q, arzon qilib turing-da, maylimi? Xudo xohlasa. Bunday demangizdan Gaz. ketib qolasiz. O'zingiz o'ylang. Mana ko'chatlar уже eslab turibdi. Bu yaxshi. Zo'r. Значит, rozida sizdan. Menga kecha aytdi-da, shuncha yoshman desam, muncha qari ko'rinasan dedi. Mana meni qaratganlar. Xullas Peterda qoq o'rtasida, sentrida bo'ldi. Galereyani oldida, ha. Ligovskida. Ligovskiy prospekt 50D. 50D. Parkovka bepul. Bemalol kelasizlar. Parkovka mashinani qo'yib, mashinada taksida kelsanglar ham bo'laveradi. Rosa kutdim. Bir 10 talar ofislatmen qildik, отказ qildi. Mana shu bizga sujдено ekan. Qarang, prям Sankt-Peterburgda qoq sentrida. Yuragida, kindigida. Kindigida ekan. Moskovskiydan tushaman. Shapakarasiz. Ha. Shuni chiqadi. ketaman. Ha, shunaqa. Endi bir xillar ham bor, 3 soat qatnaydi. Shunaqa. Qatnayman endi. Borib keladi. Hech nima qilmaydi. Sразу ishni hal qilmoqchi bo'lsanglar, dokumentchalar bilan kelinglar. Buning uchun pasport zagran, attestat 11-sinf agar maktab bitirgan bo'lsanglar, agar kollej bitirgan bo'lsanglar, kollej diplom ilovasi bilan. Ilovasi bu baholari, baroqchasi. Kollejga bo'ladigan bo'lsa 9-sinf attestati bilan kelasizlar. Magistraturaga bo'lsa, bakalavr diplomini olib kelasizlar, ilovasi bilan. Aspiranturaga bo'lsa, magistraturanikini. Bemalol welcome, men sizlarga hozir В любом случае, omadingizni bersin. Я за тебя рад. Думаю, что у тебя все охренительно получится. xalq duosini olamiz. Правильно.